Bugungi kunda sun'iy intellekt hayotimizga tez kirib bormoqda va tan olish kerak, bu haqiqatda insoniyat uchun katta qulaylik. Ayniqsa imkoniyati cheklanganlar uchun yaratilayotgan texnologiyalar ular uchun jamiyatda boshqalardan kam bo'lmagan hayotni ta'minlamoqda. Masalan, bionik yoki protez qo'llar. Bionik qo'llar endi o'zimizda ham ishlab chiqilmoqda. Barchamiz tug'ma nuqsoni bor va yoki baxtsiz hodisa tufayli tana a'zolaridan ajralgan insonlar uchun protez qo'llar borligini juda yaxshi bilamiz va hattoki bugungi kunda xuddi sog'lom qo'l kabi harakatlanadiganlar haqida ham eshitganmiz. Afsuski, ularning narx-navosi juda ham qimmatligi sabab ulardan hamma ham foydalana olmaydi. Shularni inobatga olgan holda o'zimizning yosh innovatorlarimizdan Firdavs arzon narxlardagi bu kabi aqlli qo'llarni ishlab chiqishni boshladi. Jahonning mashhur bionik qo'llarni ishlab chiqaruvchi kompaniyalarda ular kamida 18 mingdan 35-40 ming dollargacha turadi. Tabiiyki, bu narx aksariyat imkoniyati cheklangan insonlarning hafsalasini pir qiladi. Firdavs yaratgan bionik qo'l esa 4000 AQSh dollariga to'g'ri kelishi mumkin, ya'ni bu xorijnikidan 4-5 barobar arzonroq degani. Asosiysi bu elektromiografik sensorlar hisoblanadi. Mana shu ko'rib turgan ikkita maxsus sensorlar odam qo'li amputatsiya bo'lgan joylarini sal teparoq ulanadi. Bu teriga yopishtirilganda bundan odamni qo'ylaganda qo'lini harakatga keltiradigan maxsus impulslar chiqish boshlaydi nervdan. Mana shu maxsus sensorlar o'sha impulslarni o'qishga imkoniyat bor. Boshqarish uchun akkumulyator quvvati bor. Bitta akkumulyatorimiz qo'yganimizda 4 kunga yetadi bemalol. Buni harakatga keltiruvchi ikkita maxsus motorlarimiz bor. Ya'ni birinchi motor bu nimadirni ushlashga imkon beradi, yopiladi. Ikkinchi motorimiz bu kesish qismini aylantirishga xizmat qiladi. Har bir barmoqlari avtonom shaklda harakat keltiradi. Firdavs harakat orqali boshqariluvchi protezlarni ham yaratdi va ular 1.5 million so'm turadi. Masalan aytaylik, bunda hech qanaqa elektronik motor, elektronik qurilma yo'q. Avtohalokatga uchragan bir ayollar protez qo'llari, ularning mashuncha qismi bor harakatga keladigan. Ya'ni bemalol bukiladi, tirsagi. Bunda shunaqa mexanizm qo'yiladiki, mana bu qism yelkaga ulanganda, mana bu qism qayrilganda tros tortiladi. Ya'ni tros tortilganda qo'l harakatga kelish imkoni mavjud. Ya'ni tirsak sal bukilsa, qo'l ochiladi, qo'l yopiladi. Ya'ni ushlab qo'yib yuboradi. Ochiladi, qo'yib yuboradi. Innovatsion vazirligi tomonidan shu loyihani amalga oshirish hamda yo'lga qo'yish uchun 500 million so'm bizga grant ajratildi. Hamda shuni ishlab chiqarish uchun biz ish o'rinlar yaratdik. Mana shu sohada qiziquvchi 4 ta bolani ish bilan ta'minlab hozirda bizlar jamoamiz ishlaydi. Bitta odamni buni sinovda o'tkazib o'rnatdik bu narsani. Shu loyiha bilan yaqinda Koreya madaniyat markazi tomonidan o'tkazilgan Shinsidagi tanlovda qatnashdim. Ya'ni eng yaxshi biznes loyihalar tanlovida qatnashdim. Shu loyiha bilan birinchi o'rinni oldim. Asosiy maqsadimiz faqat bu protez bilan cheklanish emas. Oyoq, egzoskelet, undan tashqari har xil loyihalarda bor. Robototexnika qiziqarli va shu bilan birga keng qamrovli yo'nalishlardan sun'iy intellekt ularni jonlantiradi. Firdavs esa faoliyati davomida robotlar yasashdan ko'ra ko'proq uning boshqaruv tizimiga, ya'ni sun'iy intellektiga urg'u beradi. Ahamiyatlisi, u o'z bilganlarini sohaga qiziquvchilarga ham o'rgatib boradi.